Aynan nima uchun elektromobillarni reduktor yog'iga e'tibor berish kerak? Servisdan aloqaga chiqamiz. Bugun bizga BYD Champion yetib kelgan, muammosini ko'rib chiqamiz. Kelinglar, bu mashina haqida bizni malakali ustamizdan so'raymiz. Xudoyor aka, bu mashinaga nima bo'ldi hamda nima uchun reduktori ochilgan holatda? Reduktorda moyi kam bo'lgan, shuni hisobiga podchimligi ketib qolgan. Podchimligini almashtirib, hozir moyini normasida kuyib beramiz va o'sha podchimligi ketganligini hisobiga korpusi yorilgan. Aha, korpusi yorilgan. Demak, mashina zavodskoy moyi kam bo'lib kelgan. Bunaqa holatda qanaqa tavsiya bera olasiz? Moyini yaxshisi almashtirgan ma'qul, chunki bularda qanaqa oldingi moyi qanaqa siz ham bilmaysiz, zavoddagilar biladi yoki o'zini oldingi egasi biladi. Shuning uchun moyini almashtirib, o'zini moyidan kuygan ma'qul normasida. Agarda sizda elektromobil bor bo'lsa, hamda siz yangi elektromobil sotib olgan bo'lsangiz, 4-5 ming kilometr yurgan bo'lsangiz, ustaga borib tekshirtiring. Agar yog'ingiz kam bo'ladigan bo'lsa, dalifga qiling albatta, chunki mana shunaqangi holat kuzatilsa, sizni reduktoringizda ham treshina ketishi hamda undan moy oqib tushishi mumkin. Shunaqa muammolarga duch kelmasligi uchun mashinangizni tez-tez tekshirib turib turing, hamda agarda elektromobilingizda muammo bo'lsa, bizni servis xizmatimizga murojaat qiling.